Это Venom, короче. Эй, Green, оппонента. Venom, ну кто тебя была? У была ахлет мада. Не мала ты тоже, мы сан ахлет мама, что мане сана вызовинья. Туда мы туда, чем канака бумаги я плана я подтащи генса, не мы сане пишин чан варда кутама. Чем лучше бы кучину курсан фейсу фейс сюжан я плешамс. Любой гитейш, узре, без узре гитейш. Бабле, став без таланта, был без таланта, вот позаман тез дарарка, махолим я бо, шахолим до сайня, эз дарарка. Кем визит та сяда манье? Кордан, балла, йоки яс пойген гринге визит дып, оксам, трек, сам, ваше, визит, ноль. Шоджохон! Я шоно таярлан бетто, я хоп, пас дараджа. Давай, да? Юзми, юзма, юзм, давай. Маге бу фейс ту фейс батл сала буна ресторатор МС Шури таныш окры. Ал қойат хамамыз күткән вакыт. Күлле етеп келде. 2020 елле сезон расмы ачылды эълан кылынды. Бүген версусдә келеле яхшы өздик танышырсы. Оң тарафта кирәп бер таныштыр өзеңне. Диджегри. Чап тарафта кирәп. Менем Навай. Odatga bos tarzda Pinxon apurat tashladi. Qur'on natijalariga ko'ra DJ Green boshlaydigan bo'ldi. Qani shovqa keltir birinchi. Ayo. Eng qizig'i yutqizgan edim. Scooby-Doo'ni sindirgan eding. O'shanda omading kelgan edi. Scooby-Doo battle piar o'ynadi. Venom, sen menga kalimi fanatsan, bu battle'dan finansi. Olib ketsang emas patsan, DJ-ning nafasi hayotning naram qimmat, tak shu venom sotilmaydi mandagi talant punch, revanshimizni kuzatyapti xalq, daje mandagi repak yetib bordi Navoiyga, Marab Goti billboard ma hit top the perli, sare botsan lat futsan battani geni, batirishmatdim man, gaping uchmaydi bu hater momentim ham, bu repki faktoramman, san chiramman, avval senda men uchun qasos olgandiki bir, avval qil, chortliging uzrepdi kattasin. Nikak Никак, везде финди габбара, битта зад, гринтовый не фактлар, орты не тиш, крада. Вот так дали раунд, арзмиди сами дау, мане тактларам, бам, сана джойн бусы сауна. Ханака вызов, ханака батл, сана чекай панч, миенги это борарки. Не меги керлди, кана орты не гифанати. Веном, сани аколдам, я слили котарамари. Ебой, веном, я знаю, ты чисто батл эмси. Рэл топ мы, хип хоп мы, зато абоненты ингрин. Уялма чемпион больше не ма, сабап че маузы. Сан ехать ялмы, хыгалым не сильно бусы. Народ, бутвары, гниды кылулары көп. Якон сен, клуб тұрып, оркиндан тыкады пчо. Чорт бля, ты сам никто, алдым мэнда кебо ол. Веном, латто боми, лучше оқшинге бол. Рау! Qarorat Venom 1-chi raund o'tishlab ayiqdi. Qanday fanatim mana. Так, 1-chi raund salom mushki. Xayr qilsalar, Dilshodga qarindoshliging bashsharingdan sezilar, panchlarimni sana bor bugun sana bor avtoriteting. Mana shu ringda zillar qotib ketgan, mana shu ringda nesalarim tipa. Qizlar saniki, tipa, onam saniki. Treklarda zo'rsan hayotda. Ozinga olasan lekin stop. Sebab bo'lganman seni har doim sakrashingda. Nima qilyapsan? Diqqat, uzrakda kutilmoqda sakrashingni. Bu cho'chma bo'ldi, cho'chma. Kemal, birinchi raundim fora senga. Kallasi bo'm-bo'sh qo'y, blaster, pushka, pulemyotlarim hali senga qaratilmagan ungacha, san ungacha sana ko'zingni bo'l-bo'sh qo'y. Gapirib beraman boshidan. O'shanda hali venom yaratilmagandi, takrorsan ochgan tema. UZX battle birinchi raundim. Bu uchun eslashim kerak 2018 yil noyabr oyini. Bitta reper tanishim taklif qildi qatnash deb menga bir oyini. O'shanda battle da ishtirok etishmani uchun
Просто хафасыды. Лекен катнаштым, регистрациядан оттым, роста на вазыды. Ушанда уша бэтлге бу хакам иды. Диджей Гринни номы хакамлар сафаны турарды булгап кам иды. Heç bir MC tanımazdı, tanımazdı ben Navichok ne leken. Ne kadar? İkinci ve üçüncü round gelip, akvanyentlerim duk verip, trek topşırmazdı ben Navichok'tı. Yetip geldim polo finalge, hamma favoritle şey. Üçtüm rap hambalan, ikinci versi ise Lil Spook ve Yes Bro gabaritle şey. Polo finalge trekim tayyok. Tosattan rakibim kasal, hamma yerde panika, huuu yotup tolum toşa gider. Manda vaqt so'ragandi raqibim, mayli deb rozi bo'ldim. Lekin javob bersa bo'lardi qo'lim bu shaklda. Shoh mumkin emas bo'lish opponent. O'shanda 3-2 ga yutgandim shu yerda Repxanni. Menga qo'ydi plus Aziz Shah, Impala Derafshan, Asaman bilan bu chort menga minus balni berishar. Vso, potom Repxanda ketdi, bahona tayyor. Menga plus berganlar. Kechgan? A, Repxanga plus berganlar. Haqiqat rektor. Akrom, sen shunda rektorda bo'lasanmi? Pustoslov etplomedi dar haqiqat trekni. Ikkinchi versiyada esa Lil Spook Yes Bro og'ziga ayamasdan berib tashlagandi. Yes Bro sharmandalikdan plastik operatsiya qildirmoqchi bo'ldi, lekin puli yetmagani sabab u teri tashlagandi. Короче, axlatga ketdi hamma MC podrat va qoldi oxirida ikkita jangchi. Hamma kutgandi finalda совместно кровавый замес за место короля. Bo'lmadi ikkita jangchi, но всё равно oxirida qoldi bitta va yagona alfa samets taya AMS King of the Spectacle. Сука! Bu birinci round, birinci battle event. Endi tekst yozish o'rganayotgandim. Va birinci tekstlarimni hamma opponentlarim sindi fazadek ijodimni chempionlik bilan boshladim. O'sha pallani atadim birinci faza deb. Hakamlar menga tan bergan, DJ Green вообще siyib qo'ygan trekimni chidolmasdan ham bergan. Tarixda qoldi final trekim, tarixga muhrlandi. Raqibimni boshini egishim 5-0 bo'ldi. Restorata mužik, vada qilinganini YouTube bar qatil deyman. Ketdim da shu o'zimga tegishli keshim olib, abunma gazir pulim olib deyman. Keyin shu muhamda agressiv battle. Farooq Loki Gaze, Ravshan RR против DJ Green va Pro Act. Zo'rga g'alabaga erishdilaring, otashaka zo'rga berdi dabro vam. Eshitdingiz o'xini? Eshitdingiz o'xini? Treklaringda vobshe panch yo'q ekan. Trekingda punch yo deb kam sallandi, chunki trekda juda ham kam jiddiy sallar va kam chito sallar. Bularni muvaffaqiyatsizligidan keyin shu muvaffaq menga bir shatsa qildi. Mani loq deb bildi, agressivdi Farooqga qarshi. Manimni cho'zib tashladim как резина и разбал его так красиво, что Otashakanova Dideyna o'zi menga berdi respekt. Bu esa o'sha payt festivalda o'z bumdan yalinib berdi respekt. G'alabamdan so'ng bir hafta o'tgach Dideyna o'zi menga berdi taklif. Tashadi demo variant va aytdi bo'lishini RP'dan fit. Va сразу rozi bo'ldim, chunki o'sha payt anaqa deb ishlashim payt. Proyekt katta edi. Borida Otashaka, Hayot Telegramoch va payt. Bu proyekt atmen. Все пошло наперекосяк. Balki yozib berolmadim man ularga kerak aksar, но ту, Дидей, hurmating sababli, то есть ignoring sababli, mani hurmatim senga vashe tushdi, endi bu hurmatimni ko'rmaysan, dashi tushdi. Uzr o'zimni tushaman. Kel, biroz vaqt o'tdi, bir battle tashkil etildi. Venomga qarshi bir nechta MC birlashgan battle-da. Hamma menga против, hamma alamzada. A bu baytonni hammani yirtaman deb kelgan, qo'shkiydi o'zini amallasadi. Birinchi raund tan olaman. Hammaga bo'ldi, chigal yozdi. Osonlikcha o'tib ketdi hamma. Ikkinchi raundga kelib esa aspobimni to'ri favorit kotiga tiqaman. Ikkinchi raundda uchib ketding. Masalan, chopganman turnirdan, bugun esa shuncha sakraganlaringni chiqaraman burningdan. Lo'q. Bugun bo'ladi har bitta gapingga javob. Gaplarimdan xafa bo'lmasang bo'ldi. Barcha gapimni qalbingga javob. Buni bari fora edi birinchi raund. Ayadim. Keyingi raundlarda seni kutmoqda jiddiy sinov. Sinov bo'yin ichidagiga chiqargan. Так что oxirigacha
ketingdan qon oqizmasdan polni rasvo qilmasdan chi deysan. Xo'p, raund. Так, дальше давай там за ikkinchi раунд DJ Green Cat 2. Не надо хайпить, больше тратить и врать. Сандиги флоу in the bad. Versus Bupati не хайп, болтун саман босы брати. Буфлоу у нас гурон, мана ман лион фахат ман тайор. Асанда бара харакат без толк, веном ман бэтл хаф романы. Вот так ман сан ютаман так ему так лохшатканы буре пак не ругайся пацан это ма официент. Кейтсе нам дальше холли де центр. Врубаешь? Я всегда бухаю. Эйч! Эйч! Я не замечаю. Веном ты? А я грин. Иль вол пиар, борбет рифм. Держим. Хайп! Хайп! Сразу блинды гапинна. Факт кана, такт кана. Сам был волким якаларом. Карама узрыб кахромона. Корона, манда, кунг-фу, пандама. Корона гаплана, он тэнг битхама. Озин и сканчик пиара берема. Озин ама синем барбр тхама. Сам душман сам, манге маздо. Сам кутал им юхоген реприща сам. Типа фазы. Ну фанатым сам аслы. Едим бам, кетин арт. Йонин дилла казы карты. Йо орама курунин юхош, миллион марты. Веном, а сам не честный батл лют ты. Ама мусы, сам серьезный батл лют чахрдым. Веном, прикинь. Веном, прикинь. Фейс ту фейс сагалабас, бундан бейон грин нике. Хамма грин тамон, поражение босы сам нике. Раунд. Дальше давай метаем за ikkinchi раунд. Веном, поехали, шуба! Вам было нечестно бэтл дейт кэрэгэнэм. А пусть серьезно бэтл я чахарганэкэн. Саманы патинга чахарды, ма серьезно дэ боля мима сам патинга, тору сус. Мана ойдама, бу мана тошкэнгэ чахарэпты. Манге ютхызгэнэдэн сонг. А вот кэн версута башка гэп пайткэнэ. Манге ютхызгэнэ сонг чахарэпты патинга келэсэн, шлапа версус мерсус. Қаражатты екіге боламыз. Мамыны патшызге келіп, қаражатын екіге болып, толарган. Дапа шоу біз, найш көді. Кер, енді ikkinchi раундты бошыдан бошылайман. Мәні стартым, сәні якуның. Версіз қоқладың, демей сәні стадың, сәві якуның. А сәні бошың, мәні танам оғыры, тан ол, там ол. Бүгін тара таман оғыр қатоларымы, демей? Версіз рыпинге таны таман оғырыны, бәйтіліні. Мәні атаганман, атаканмы, ярмыны. Ярманы. Чөнки келгасын бәтілге бінім бәке ярманы деп білін айт. Тұшыңа сәңгінші ана чөрсән бұақ болыңды. Тепі оғзіңе түгетіп тәшейді әгер заман шығы мұ чөрсән. Қара, күләпті дәрш панат дейін үстіңден. Бұ адамның отан іштемасын, жүді яқшы таны дейін достыңын. Бінімнің аппанен сұфаты да дәрш тәлі дейін көстік де. Залда бор мұ тіреклерімі ештіме келді? Мама, лосоля, дашь да на доустинга. Барин, барин хала не до развити тормия, рекларом есть магелла. Барин хала не до развити тормия и геллары. Сам бор давра до утра махатта торния мигелла. Крепкий сын чекан джоге, вынам на бетл да орнио де геллары. Шунча гапайте, фронта стегна. Два бала кормио мер геллары, га? Сәлі бұны осман деп білдің. Әмі бұны осман деп білдің. Өзлерің үші бошләріңді көттәрділәрің. Керелі жойлады дәші елап көттәрділәрің. Чатлады езіп тәшәділәрің. Грин, бәтті, фавари. Бәнім өсі аутсайдер. Мәлік, шулайчаларыңды гәпі ерді. Қормасылығы үшін қанайды мәнден сән өтсайдің. Не дейін, сәні барча фанатың. Бар сит ялқоу. Фанатларыңны кумиресі паразит аңқоу. Фейс-ту-фейсте кинч маро табаса. Ну-ка менес, чем-нибудь паразит саққоу. Паразит саққоу, учитывая вы закон бэтла, учитывая вы рифмы, должны понимать, что уже мне пора летать высоко. Что нана, узы киолмидер амалаб лекин бро учен джаву пирады. Грин, океан, я тут таки отдыдларин. Бүгін шу грин океларың рұппарамды тұрып сән әткен гәпләге жауап берады. Нобыл ол, мән титан, рақибың бірдегі и бандитам ясаген өзі дән но.
Вот вам деталь, что Бэтлда тоқтатады маны, бу емас. Только ж, фақат кина маны диетам. Манда бор, бой тасавур. Так что, хаотырлан. Бір нәрсеге оқшатып қойсам, етіне қолышым мүмкін хаотырдан. Да фантазия! Отқызады саңе, да фантазия! Чекесан азиятқа, вазиятма, хафли азият. Фора бердім бұрымашке, бу бірінші раундты. Бұл саңе реванш үчін имкон. Ахоғласек, мәне күчілі вүджудым үчіні татып көп. Озіңе сығады қалы, тұрмырма озгені күчәні көрсек. Бұл озыны көча деп біләді бола, жон каналыдаге көчәні көріп. Так, тоғырсы мәне, үйтішсан үчін бұл оғырсы мә. Оғырсы нәқама бәйтілді, лекен бұл гәпмәне тегіш демәс. Еңгі шымар, еңгі шымраны кей олып сакрама оғыр ботады, еңгі шыманы, чөнке сан маны тенген мәссан, саны тенген шымара. Қай позада итарышым қызық қалқымызге. Бәйтілдің нәтижесіне сандаке баланд паролыз гәплер қалқымызге. Так что бүгін өйінге кетесен мағлубятны тәртіп, үзіңе бекітіп мәске. Может выйдешь? Может выйдешь? Yig'ilgan odamchalar ekan, tarqalar, darbadar. Mani darajam o'ta baland, tav baland. Man padarik bitdim, man padar bu talpada. O'yga qachabi beradi bitta konsert. No? Ne-ne umidlar bilan, ne-ne orzular bilan arendaga olingan 9 kishilik zal hatto to'ladi nida konsert. Prikol shundaki, buni patsiga kelgan odam bari tanishi. Ko'tarilmasdan turib pasi beradi bu kutki туалетке кірмастан етіш халықтан шым. Саны бүгін қолыңнан кеш нема кемас, сәзір. Агар босамма максимус. Йолымда тоғынық болма, газны босамма максимус. Мәлі сан ұша жолы болаттағы мүккәммал зәбс. Ман онда ақым. Чүнкі сан емас. Ман қалама қолаганым, спот ижодинны ман доғылаганмын, имиджинны өзгертіріп, кәл боласамын, фарт бойым, ман үчін кәл боласан. Итарышым үчін бәлкі ног болай бас құрсасыр. Лекін асбобымы тықшыға зор затсан. Қызанышымыны ечіп саны көрсатсан, айт боласан да ұшанды қайым құрсансар. Чәкі болып, көрсатма мәңге аяншты қолын, біз бораман оқаңды кітті аяншты қолыны. Базори чиқариб кўрсатма баш рангни, оқариб кетибди қараташ ранген, диджей гали бой, кириб чиққани чинга любой, гей қилма пичинга туп бой, кетин қичигани сабаб ичингда личингала бор, эй, бўзини номер 1 деганди. Ашё зу, король, номер 1. Номер, бля. Чим номер 1 лигини билади идиотам. Сан эмаслигинни ман просто көрсаттым видеода. Агар түшүнмаган болсаң, значит санда шунчаки, шунчакам тақлинг этганда гапырып ташамас да, ответ кылып, шунча гапны сандаги шуча как. Знаешь, я превыше тебя по всем аспектам. У меня хороший панч, лучшие рифмы и четкий флоу. Понимаешь? И вот, я сделаю то, что ты не сможешь сейчас сделать, повторить это. Я зачитаю на русском, а ты просто слушай. Не поймешь все равно. Я набираю фан, я делаю музон, короче, твоего. Ты представляешь себя звездой во сне, а я представляю себя... То есть, меня заставляют представлять себя звездой наяву. Фу! Ты противен, ты как поганый пес. Ты даже в своем канале печатаешь своими ногами пост, и ты делаешь то, что я хочу, волчонок, тут пока я босс. И не думай, что мы равны с тобой. Я тебе просто подниматься помогаю. Ты говоришь, что моя рифма карусель, да? Я согласен, их очень много. Звучат непонятно, но мелодично. Понимаешь? Тебе не стоит стоять со мной на равных, храбро тут. Я заберу твой скелет в свой шкаф после батла, братуха. Твое тело протухло. Твое тело протухло. И твоих подруг до сих пор манит мой бра-продукт. Сука, замолчи тут. Я настоящий МС, это мой час. А ты просто дурак, болтун. Раунд. Так, БЗД, финальный раунд, учинчий раунд. Диджей Грин, кет токшны. Ура! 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 Ура!
Bildim tuşu. Ana, Beno. Beno. Sen hem gittiğinde can var. Bu şovda ben canını verişim mümkün mü galiban? Sen talabanla bitti, beni hem kabul kumiydi. Turşin de kara, seni zavupa digen nam konuydu. Fuo ustası Beno. Pasim yem osloyu. Sloğum nar ki geri, sen oturup çok oğayı. Ben seni vurmayayım ben, seni daha hiç tanışmayacağım. O zinu kapan maktamayın, seni vuruşmayacağım. Patsan, rap manike. Panike, sanike. Eşitimatske. Hama da boruşu sendeki taktike. Çünkü ben bende battle fazike. Sanki kofiyo, sinfoniyo, mende respekt zor filofobiyo. Karamandiyan bormiyo, bormiyo. Sana sonuyo, kutolo, sempiyar. Etiladigene gap, sana yutaman takki takdani mudak. Ekelerimi tanki, ben sana pazor kılıp yutaman gap. Çurke, besleş, benom, lette. Manaman versus, manaman battle. Senden ki ilgisi utradı rakım. Green Azerski kuklagi pratke. Mani yonimdagi banda, bomba, atom! Bomba, atom, bu, battle oqibat. Nu, betaman gigant, san, turish immigrant. Qara yo'nalishi marihuana. San bu versusda kaktus. Ammo musi, Joker, Crazy Plus. Underdaman bitti druk. Sanga mas battle, Venom, trup. Ujek. U! Yordam beromaydi orqangdagi akellaring. U Venom bu kino. U Venom bu kino. Nu Venom rapper emas. U parajeni muborak bo'lsin Venom raz. U Venom bu kino. Nu Venom rapper emas. Yurgandim kun sanab. Yutish uchun sani. Versus kuni sani sindiradi indama. Battle'dan hammaga yetaman bu g'araz niyatim. Bugun men yetaman sabab negativ gapingga qo'ydim. 3-chi raund minusga qarab yozilmadi sound. Kimligini bilmaydi narod, hozir ko'rasan. Bu Apres Green'ni ko'rib, mehribonni yoqibotdi. Lattaga o'xshab turishing lattaligini keltiribotdi. Nima bo'pti? Green sani sindiribotdi. Sen kelganda kelinga Green'ni kel laqab beribotdi. Demagin botdi, lattani hidib taralibotdi. Venom Green'na piar olish uchun tong qayotdi. Yonimda bandi. Hammasi bandi. Qo'limda pul stopini bossaman etib praldi. Mani flow, sani flow indetski, piratski repak. Mani flow derski, aziatski repak. Bilasanmi? San hech kimsan, Venom. Asosiy narsa vaqt, bu mani ijodimni gullatadigan narsa. Bu o'yin sani xayolingda serozning. Bu bor kuchingni yig'ib charchab ko'rib baribir san menga mayli, anaq qil, bosh qil, chiq. O'zingchi yutmoqchi bo'l, uji kech qolgansan. Haqiqatni keltirib berdim. Men senga osilmadim. Nima desang ham pul o'tib bermadim, endijim. Men osmonda meni yomonlar ustimdan kulsang ham foydasi yo'q. Xudo haqqi yaxshiga yaxshiman, yomonga yomon. Bilasanmi? Meni gaplarim, replarim hayotimdan olib yoziladi. Mana bu besunaqa battle ne stoit sani sindirishga. O'zimdan o'zim chaqirmadim seni battle'ga. O'sha battlechilaringni vaslasasi deb shetda san riskavat qo'yasan, ulani deb. Men seni o'zimdan o'zim chaqirmadim. Men senga bitta faktni keltirib berishim mumkin. Nu mayli. Men unaqa faqat senga o'xshab haqiqat tomon yugurib borib ketmayman, chunki meni gapim o'zi haqiqat. Sen yedirib qo'y. E, eshit. Menga quyib yuboring. Uzrep. Miyalaringga quyib yuboring. Men o'sha legendaman. Meni gapim uzrep uchun uje qonun bo'ladi. Tak shu, ketganimda uzrepingdan qidirasan yaxshilab, men bir kun o'lganimda yangi green tug'iladi. Tak. 3-chi raund, oxirgi raund. Venom olqishlar bilan ketdi. 3-chi raundim mavzusi sal boshqacha, o'zgacha tema. Boshqacha tema, okey? Bugun yuragingni qo'paraman nah ko'yingin, o'zingni esa jo'natib yuboraman pastlayt qil. Sen o'yinga ketasan, to'g'ri, lekin yana borib o'yinga boshlaysan qo'yib turadi yozishni. Mana bunaqa, mana bunaqa, как Luther Lex bo'lib Shohjahon ishlaydi next point. Hamma virtualda karillaydi, lekin versus plashadkada u всех сбой ресторатор. Bu menga mos raqib emas. Dashi shettaklarda, boshqalarda bundan ko'ra yaxshiroq tekst bor, lekin yana raqibim o'sha avvalgi orientatsiyasi o'zgargan Galuboy, seks boy. San Galuboy bo'lganing sababli sani makoning Uzrep emas. Sani makoning Gollandiya yo Fransiya. Axir orada to'plangan
barcha xudodan qaytgan narkomanlar va translar boshqa davlatlardan qaragandan ko'ra u yerda ruxsat berilgan, u yerda xunasala chislinlar ko'p, bilasanmi? Вот, у yerda под законом всё, рухсат берилган наркотикка, травкага ва сан учун эң мухим болган нерса бир жинсли гох. Мен кысыклыгы сабап санда гоя экен демек майлы, бойнумга оссо лекин маякка тема. Рахимимни қаршимда турупту бой, да, лекин тил ожиз боручады. Рахимимни хурмат қиламан, илоч боруча. Yaxshi gapga arzimaysan, gapiraman yetsin zo'rdan. Sani ham sikaman, sandan zo'rini ham sikaman. Kim ekanligini aytsang zo'rini. Ezib o'taman sani men xuddi buldozer. Sen bokni olib tashlasam bo'ladi yo'l toza. Bo'ladi yo'l toza. Boshqa karillamaslik uchun bugun yetarlicha ol doza. Baytul paravoz bo'lsa, bu paravozni oldi o'zim. Yutoman o'qiyman temir yo'lda. Rapperni ikkita turi bor. Oli ma'lumotli ko'chadagi bich. O'chirmanagi. Nima uchun mani king deyishadi? Bilasanmi, chunki MC'larni og'ziga kirgan matoqni uchun maniki. I, agar ko'chada qaytib qilsaksan uchib ketarding shamol bo'lganda. Sandan luch maniken, точно aytdi. Xursandman xalq tushunsa. Ha, xursand bo'ladi xalq, bilasanmi qachon? Qachonki masalan yuzingga taxt tushursan. No, sizlar oramizdagi farqni shu zat. Sanda fakt yo, tekst kam, menga qarshi fakt yo, chunki orqam toza. Shu uchun ham bugun roundingda vaysab o'tirasan, vaqtni cho'zib. Bu haqiqat, bratan, bu haqiqat. Даже мелчёвкада роскойма. To'g'rimi? Men to'g'riman. To'g'rimda turibdi, to'g'rimiz. И поэтолда erishgan yutuqlarimdan san, hattoki biroz qo'yma, chunki men dasiq bor bu rapda borman. Chetlashtirishim mumkin sani любой момент. Ma'lum endi bugun kimga qurilladi. Chunki gaplaring qistirmadi. Men ularga hech nima qistirmadim, tursangda qistirmadi. Так что рестораторга и как там экспертлага пул паxta ketmaydi, Vasya. Понял? Да. Сакрана номер 1 ман деп сани ijodingdan ustroq mani ijodimdek kattakon massiv bor. Massiv bo'ldim ustingdan. Masib bo'ldim ustingdan face to face ta san bo'lasan birinchi reportim. Diyorni pas yorib Sergeylidan menda bo'qimman reportim. Masib, qani. Stroyet qilmasan o'zingdan har safar ko'cha. Ona sutinga o'zingdan ketmagan hali safar quchib ketolmaysan. Betta, masofada turib qiynayapti qizingni ham. Zamonda hech qachon oldinda bo'lmagansan, chunki hech qachon ko'rmaganman oldinda izingni ham. Men uchun qanchiq bo'ladi. Sana sevgili. Bu battle zone mani makonim. Sanga bermayman erkinlik. Yutolmaysan battle'ni to'ldirsa ham, bes zalni sevgili. Bugun natija mani orqamda natijani men belgilayman. E, знаешь что? Ashaddiy fanatlaring bormi bu yerda? Bor. Birinchi rapper nomi nima kim biladi? Ejo. Aytib olasizmi? Mama la qo'shilish. Birga bir bo'ldi. Birga bir bo'ldi. Sanatdan aloqasi yo'q. Bo'ldi, dam turib bo'lsa. Aytadi. Bo'lsa qara. Men sani stiling qilib bera olaman. Lekin sen mening stilimni hech qachon qilib bera olmaysan. Eshit. Ey, cholka, bugun seni men xafa qilaman. Hech kim senga qo'ymaydi bugun pichorka. Так что dyorgitsa qilib, doim o'xshayman demagin sen dyorga. Ey, cholka, bugun seni men xafa qilaman. Ey, bugun seni men xafa qilaman. Ey, bugun seni men xafa qilaman. Sakrama yoki qizingni ochib qo'yaman. Bo'yo. Bitta trekni eshitib fanati bo'lib qolgan bo'lsam, bu meni kamida 6 ta trekim eshitgan. Zixda 5 ta trek, Brabetalda bitta trek, ayta 6 ta trek. Olaymi baho bering. Nakazimni fanlar. Shuchana pulingni olmagansan. Shuchana pulingni olmagansan. Так, tekstom. Короче, сама я сакрадин, а? Нет. Сакрамады? Сакрамма. Сакрады. Енді ма сан қызыңы очып қойшым керек, озыр айттым. Маңа сакрасын қызыңы очып қойама. Смотри. Бүгін вообще омады күн екенді. Екі күн подряд. Кече қызыңы бүгін саны итар япма. Екі күн подряд, честно. Кече. Қызыңы көріп тұрыс, күліп орды. Езге алтырны біттас, ең екен. Baxtiyor 20 bilan versta shapka qilib yuborgan, deyman, bilmayman to'g'ri.
Ну, o'xshadi, to'g'risi, men hayron qoldim. Это удивительно, qanaqa qiziq. Короче, nazar solishim kerak bu uchun bir kecha avvalki o'tmish kabi, balki senga farqi yo'qdir. Но bu sal uchun bo'lishi mumkin, mutxish xabar. Kecha? Qizi, menga berib qo'y. Be ana shuni senga berib qo'yishimni iltimos qildi. Ma'ol, berib qo'y. Chunki bugun sen ham unga o'xshab menga berib qo'yding. Bo'yni, ram. Oxiriga, oxiriga bo'ldi. Nafasladik. Bo'ldi, qo'rqma, sen gapim qolmadi. Shu raundlarni o'zida men seni esib bo'lganman, так что venim yana gapirishni boshladi deb yuragingga ispugoma. Просто кинги face to face omad tilamoqchiman. Так что, Lil Spook omad, давай, раунд. Ikkala rapperni ham olqishlab qo'yibman. Kubidu. Na samom deyle, nima deydi? Men so'zan topolmay qoldim, chunki o'sha shundan bilish mumkin qanchalik battle yuqori suratda o'tganligi. Eslatib o'taman, bizning axborot ko'magimizda uzhiphop.uz sayti barcha mana shu face to face aloqador narsalar faqat mana shu saytda va mana shu kanalda chiqadi. Так, endi bevosita ananamizdagi muvofiq ekspertligi navbat bermoqchiman. Bugun Jamal bizning ekspert, olqishlar bo'lsin. Ikkinchi ekspertimiz Sari Lituchi bo'lishi kerak edi, lekin Sarini Grim bilan fiti bor ekan, men bundan xabarim yo'q edi. O'sha uchun xolis tarzda Sari, lekin Sari ikki safar ham hakamlik qildi. Men shaxsan aytaman, videolari ham bor. O'sha oxirgi Baxtiyor 21 bilan bo'lgan battle'da ham xolislik qilgan, ya'ni o'sha mahalliychilik mavzusini ko'targan Gringga o'sha ekspert sifatida tanbeh berganda, mayli endi qanaqadir haddan tashqari o'sha nima deydi, daraja yuqori bo'lganligi uchun biz qaror qildik, shu to'g'ri. Ertaga sotsiyalda gap ko'payib ketmasligi uchun i o'sha hakam mavzusiga boshqa qaytmasa, iltimosan qo'yman, talaban qo'yman, so'kaman ham. Face to face da hakam bo'lmaydi. Bo'ldi, yig'ishtiringlar gaplarni. Chunki biz hakam bo'lganda biz sotilgandik, biz tam kimgadir yon bosganda, endi o'zingizga qo'yib bersa, o'zingiz ham norozi bo'lasiz. Bo'ldi, boshqa bu mavzuga qaytmaymiz. Ekspert fikr bildiradi. I marhamat, ovozga halol qo'yilyapti. Hamma o'zini yoqqan raperga YouTube'dan ko'rgandan keyin ovoz berishligi mumkin. Endi mamnuniyat bilan Jamalga so'z beramiz. Ikkinchi ekspertni men o'zim qaramayman, mana doji o'yin. Marhamat, so'z sizga. Ha, xo'p, ko'rdingmi? Hammamiz ko'rib guvoh bo'lganmiz. Ikkala reper ham, MC ham bizni chiroyli bir tayyorgarlik ko'rishgan. Gap yo'q. Ha, shu darajaga yetganini ko'rib o'zim xursand bo'ldim, shunchalik bo'ldi. Va hozir Venom ham, DJ Green ham eshitdik. Hozir ikkalasida ham kamchiliklar o'ziga yarashi yetarli. Kamchiliklari ham bor, yo'q emas. Lekin hozir mana misol uchun telefonda tekstlar qarashyapti. Iloji bor shu narsani yo'qotish kerak, o'ylayman men. Lekin sal vaqt chirisi cho'zilib ketyapti Venom asli. Lekin gap yo'q. Yetirishlar bo'yicha ikkalasi bir-biriga bo'sh kelayotgani yo'q. A freestyle anaqa temasida mana 3-chi raundda ko'ramiz DJ Green. Menimcha yaqqol ustunligiga ega bo'ldi deb o'ylayman. Endi mening xolisona fikrimga keladigan bo'lsak, men durendib beraman ikkalasiga. Yo'q, natija yetilmaydi. Ekspert faqat. Yo'q, men o'zimni fikrimni aytaman. Tushunarli. Tushunarli. Osha qo'yamiz. Qonunga g'ilof ravishda bo'lsa ham aytib qoling. Endi g'olib bilan muhokama qilinmaydi. Mana uchun Green ham, Venom ham g'olib. G'olib qanaqaki o'sha saviya sifatida. Endi to'g'ri diktani so'kinishlar montajisida yaxshigina ishlab qiladi buni. Face to face rasman mumkin emas so'kinish. Audio bo'lganda diskvalifikatsiya bo'lar, lekin mana bu jonli muloqot bo'lgani uchun izn berilgan. Kamchilik o'sha bo'ldi. Misol Venom ham, Green ham ko'p telefonlarga qarab chunki sizlarda bir oy pashti vaqt bo'ldi, adashmasam. Bu yaxshigina muddat tayyorlanish uchun. И o'sha rapda freestyle degan narsa bor. O'sha joyida, ya'ni strahovka qilib ketish. O'sha uchun keyingi versuslarda xudo xolisi mana shu narsalarni chetlatib, bir qanaqa bir namuna sifatida ko'rsatib bersangiz, bu punchdir, haqiqatdan ham qoyil qoldim. Ikkala taraf
bu o'ziga yarasha motivatsiya bor edi o'sha chunki buni bilmaydi matbuotlar qatlarda uchrashgan ekan men uzrman Facebookdan boshqa matbuot bilmayman o'sha yerda uchrashgan ekanda qanaqadir asdaglasi bo'lgan ekan bu Green tomonidan o'sha qanaqadir ko'nglim to'lmadi degan bir shunaqa mazmun intervyu bo'ldi keyin Venom buni qabul qildi bu narsani Greenga ham Venomga ham bu olqishlarga arziydi Demak shu nasibsi mana shu video YouTube kanaliga portaliga nima platformasiga chiqqanidan keyin 12 kun mobaynida ovozga qo'yiladi. Qaysi reper ko'p ovoz to'plasa, o'sha uskipop.uz saytimizda va o'sha YouTube platformasida g'olib e'lon qilinadi. E'tiboringiz uchun rahmat. Katta rahmat sizlar uchun. Шифо бахш ромли наво замонави шива ё адаби узрабке доимо меҳрамавади тафаккур калити инзо олти мерос юнис раҷаби да қолди синоситам энди ўзгарди замон узрапа чуқсига кўтариш олли фармон диджей грим манавани қўяди ўша истаган нима деди режиз амалга ошди бугунги батлдан таассуротларингиз ла мазза қилдим ман чўпки гарчи иншоаллоҳ худо хомиса ютамиз деномга Bo'ldi, men boshqa gapim yo'q. Men to'si, raqatchi battle, normalni battle qoldadim. O't Venom tayyorlangan. Mana, xola mendan keyin kirib yomonlamadi. Nu, qarachi battle qoldadim, bo'ldi. Revansh normalni yo'q. Xolis fikr, agar bildirishingizni xohlardik, qanchalik sizga qiyinchilik tug'dirdi Venom? Qiyinchilik bo'lmadi. Chunki bu bolalar o'zi qiyin. Shunga men Bu bolani MC deb hisoblaganim uchun shunchun o'zimga tashladim. Vizif endi menga vizifli kelyapti. Xudo xolisa, shu viziflarni sekin-sekin qabul qilamiz. Qara, odamiga qarab faqat-e. Xolaganinglarni yozishadi. Bugun yaxshi kayfiyatdagingiz ko'rinib turibdi, lekin Baxtiyor 21 bilan bo'lgan jangdan so'ng sal qanaqadir xavotir deydimi, shunga yarasha. Xullas yaxshi emas edi kayfiyat. Buni men menga yoqmadi u bola chunki. Ha, demak bu raqibga bog'liqmi? Yo'q, men agar menga yoqsa u bola meni yedirsa, tipa yoki de haqiqiy show ko'rsatib bersa, o't men kayfiyatim ko'tarildi. Men haqiqiy battle'ga chiqqanman, o'sha xursand bo'ldim. Qoy, DJ Green ishtirok uchun rahmat. Face to face ki insonlardan kutib qolamiz. Xo'p, Venom, bugungi taassurotlaringiz baho haqida. Bugungi taassurotlar zo'r bo'ldi, betob. Shuncha mana odam keldi ko'rishga. Mani fanatim bo'lmasa, endi shunchasi keldi, mana rahmat. Zo'r bo'ldi, betob. Endi shu savolni bermoqchi edim. Raqib maydonida harakat qildingiz. Qaysidir ma'noda o'sha raqibingizni publikasi ko'proq bo'lishi kutilgan holat edi. Qanchalik bu narsa sizga psixologik qiyinchilik uyg'otdi? Psixologik qiyinchilik uyg'otmadi hech qanaqa, просто bir ikki payt gap qo'shib turdi, ular shunisi yoqmadi. Ba'zi payt uncha ko'p emas. Face to face keyingi battle'da ishtirok etish niyat bo'lsa, kimni raqib sifatida ko'rsata olasiz o'zingizni? Birinchi raundda o'zi aytib o'tdim, bir nechtasi bor, agar raqib etsa chiqadi. Ya'ni aniq fikr yo'q, ya'ni o'yqatingizda bir nechta raper bor. Tushunarli, Venom, rahmat sizga uchun. Rahmat, katta bo'lsin.